Happy birthday. Ko'rimning ham bolalar yemini ber. Oho, tug'ilgan kun emas, to'y bo'lib ketibdi-ku. Yexti suv chimcha, jirjang'aq, yuppi, vafli tort. To'y bo'lib ketibdi-ku. Dada, tug'ilgan kuningga aytgan sovg'amni olib keldingizmi? Конечно, bolajonim, mana iPhone 17 1 terabaytligi. Оранжевый emas, oqini dedi-ku. Kerak emas, bu oqmas ekan. Sizlar meni yaxshi ko'rmaysizlar. Ana ko'rdingizmi, bolaga детский travma berdingiz. Dada, meni tug'ilgan kunimga va'da qilgan sovg'ani olib keldingizmi? Конечно, mana senga 2 yoshli toshchaq olib keldim. Yo, dali, endi meni boychiborim bor. Voy, jonim. Ehtiyot bo'l. Bolam, bu yil tug'ilgan kuningga toqqa olib borayinmi yo parkka olib borayinmi? Voy, park bilan toqqa har kuni boradi-yu. Yo'q, bu safar Dubayga olib borasiz, dada. Obid, ketmonchayni ol, ketdik bug'doy sug'arishga. Dadasi, bugun tug'ilgan kuni-ku, bug'doy o'y sug'arib kelaver. Bu borib g'o'zapoya uyadi, zing'illab olaman. Osh, qozon kabob, shashliklar tayyor. Stekchi, stek. Stek nima u? Ana, non palov ham tayyor. Ye, aya, osh palov qilaman dedingiz-ku. Bu ham palov, bolam, faqat non palovda. Pitsa ham zo'r ekan. Qozon kabob ham xil-xil bo'pti. Kimga qanaqa ta'mlisidan? Menga gold, menga apelsinli, bolam. Dada, bu yoqdan chiqib jo'ralarim bilan dachaga boramiz. A, bo'ldi, toychog'im. Ava, yaqinlarni birlashtiruvchi ta'm. Aya, meni tug'ilgan kunimga boshqa ovqat yo'qmi? Bo'ladi, shu tug'ilgan kuningni qolgani yangi yilda qilamiz. Yes, men yiliga 2 marta tug'ilgan ekanman. Aya, sinfdoshlarimni ham aytsamaylikmi? Yuppi ichding, non palov yeding, yemaganing bitta tayoq qoldi. Hozir tayoq ham deydi, ana olib kelgan otimni ham sindirib tashlayman. Yo, bo'ldi, bo'ldi, tavba qildim, chaqirmayman. Ota-onalarimiz nima desa xo'p deb yog'och otga xursand bo'lgan oxirgi avlod bizlar bo'lsak kerak. Toki ajoyib kunlar ota-ona bag'rida bolaligim. Men necha marta aytaman, Instagramdagi hayotga ishonmanglar, ishonmanglar. Har kuni restoranda, har kuni bir zalda bunday qilib story qo'ygan, ishonmanglar, yegan turmushi shu bo'lardi mana. Makaronli non palov. Non palov. Mazza qilib bolalikni eslab non palov yeyapmiz. Yana kimda shunaqa xotiralar bor, bolalik bilan bog'liq shunaqa xotiralar bo'lsa, ayniqsa tug'ilgan kunda, tug'ilgan kun haqida zo'r narsa olyapmiz. Mana shu dasturxon, mayli bu yoqda bir shohona bo'lmasligi mumkin, mayli bir dunyoning turli noz-ne'matlar bo'lmasligi mumkin, lekin o'zgacha bir rohat bor edi, o'zgacha bir xotirjamlik bor. To'g'rimi yo'qmi? Kim meni anaqamga qo'shiladi gapimga? Shunday kompotda yuppi mana, yuppi kim eslaydi? Shunday tovoqchaga shunday suv solib keyin rang solib qo'shib mazza qilib ichaydik-ku. Idishlarga solib, bilan qaranglar. Gap bo'lishi mumkin emas. Mazza qilyapmiz. Buni bor-ku, dunyoni menman degan restorandan topolmaysizlar bu ta'mni. Hozir opa bundan ortiq maqtanmayman. Yaxshi chiqdimi o'zi? Zo'r. Yana qanaqa xotiralar bor? Yozib ketinglar.